Assalomu alaykum, aziz bizni kuzatib turgan muxlislar. Barchalaringizga ko'tarinki kayfiyat, titi ruhiyat tilaymiz. 7 kun sultoni juma ayyomlar muborak bo'lsin. Yaxshi amallar, savobli ishlar bilan Alloh barchamizni siylasin. Aziz do'stlar, hozir o'qib bermoqchi bo'lgan she'rim bu mana ko'z yoshlarimdan xursand bo'lib quvonib yuradigan inson uchun. G'ibatim qilishga tayyor turasiz. Xabardor doimo tuz oshlarimdan. Men kulsam, siz nima zarar ko'rasiz? Sizga nima foyda? Ko'z yoshlarimda. Bu dunyo bevafo. Buni angladim. Gohida achchiq dard, alam tingladim. Yig'lasam men o'zim uchun yig'ladim. Sizga nima foyda? Ko'z yoshlarimda. G'arazli maqsadda bilmaysiz tinim. Ichingiz qop-qora, sirtingiz oppoq. Yo'limda choq qazib, bilmaysiz tinim. Sizga nima foyda? Ko'z yoshlarimdan. Sizga nima axir? Yig'lasam, kulsam. Bahordek yashnasam, ochilsam, so'lsam. Tobingiz qochmasin, jilmayib kulsam. Sizga nima foyda? Ko'z yoshlarimda. Xatlab olibmanmi o'y joyingizni? Otmoqqa shaysizu o'q yoyingizni? Yoki xom o'rdimmi bug'doyingizni? Sizga nima foyda? Ko'z yoshlarimda. O'tkinchi dunyo bu. O'tkinchi hayot. 5 kunlik umrda dushmanlik hayhot. Ey mina, yov bilgan xattol odamzod, sizga nima meni ko'z yoshlarimda? Hayotda ne bo'lsa borin ko'raman. Gulmi o'tkonmi hammasini teraman. O'yinga tushing bir, yig'lab beraman. Sizga nima foyda? Ko'z yoshlarimda. Azizlar, ko'z yoshlarimdan xursand bo'ladigan inson uchun o'qidim bu she'rni. Hammaga taalluqli emas. Ammo har bir insonning do'sti bo'lganday, dushmani ham bo'ladi. Dushman deb kimni aytishim mumkin? Orqadan pichoq uradigan, ko'z yoshlarimdan xursand bo'ladigan, mag'lubiyatimni nishonlaydigan, qolaversa do'st bo'lib kirib, dushman bo'lib chiqib ketadigan inson uchun edi. Azizlar, hech kimga shunaqang do'st bunaqangi dushmanni bermasin Alloh.